Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bizga 200 kiloli stakan keldi. Mana led faralari. Diskalar saka diska bo'ladi. 5.32 lik akkumulyatori bo'ladi. Har xil ranglari bor. Mana yana. Bitta dugali skuterlarimiz ham bor mana. Xohlasalaring mana korobkada ham bor. O'zimiz yig'ib olamiz sizlarga. Tarabotchimiz ham bor mana 1,5 million so'm qilib olamiz. Bo'lishi 5 ta akkumulyator, akkumulyatorlari behijolat. Bu yerda 800 ming so'mga ham bor, Conte modeli 14. Bu ham to'rtta akkumulyator bo'ladi. Bitta velosiped puli ham emas. Zaryadchi hamma yo'g'i bor. Mana 1 tonnalik motorolimiz ham bor. 300 kiloli stakanimiz bor. Har xil skuterlar bor. Endi kimga qizig'i bo'lsa, Ziyo Moto savdoga obuna bo'lib qo'yasizlar. Pastga nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. 12 ta viloyatga yetkazib beramiz.